Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Hammanglarga sog'misizlar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Bugun men Nozima opamiz sizlar uchun shaxsan o'zlaridan sizlarni tanishtirmoqchiman yaqinroq. Meni eng yaqin ham opacham, ham dugonam, ham singlim, ham meni eng yaxshi ko'rgan jonajon dugonam. Mana. Nimani tanishtirmoqchiman? Nozima opa, hamma mendan ko'pincha so'rashadi tanishlar. Mana shu opachingiz necha yoshda? Yoshlaringiz nechida Nozima opa? Ayol kishidan birinchidan yosh so'ralmaydi. 18 yoshman. 18 yoshdasiz. Bo'ldi, uzr. Yo, aytmoqchi bo'layotganim, ko'p kommentariyalar yozishdi. Juda sizni maqtashgani, qoshlaringizni maqtashdi, o'zingiz o'qidingiz. Hammaga rahmat deb aytdingiz. Maqtashdimi, yomonlashdimi? Yo'q, maqtashdi. Nozima opa maqtashdi. Xudoga shukr, yomon kommentariy hech kim yozgani yo'q shu bugungacha. Butun bizning O'zbekistonlarimiz ayollariga rahmat deyman men. Sizda so'ramoqchi bo'layotgan sirlaringizni bizga ozgina aytsangiz-da, shu sirlaringizni biz ham ishlatsak. Qanaqa sirlar? Mehnatda o'tgan umrim. No, mehnatga o'tganingizni bilaman. Olganinglarda anaqa intervyu deydimi, nima deydi? Efir, ha. Qilganingda aytganman. 5 ta bolam bor. Turmush o'rtog'im vafot bo'lib ketdi. Olamdan. Shu o'zim ko'targan odamman. Menga bir so'm ruh tushun bermagan. Masalan, ko'rsiga. Mana shu pardalarimni ham uchtagina pardadan o'zim ko'targanman. O'zim. Birovdan bir so'm so'ramaganman. Shu yoshimgacha 17 yoshimdan ishlab kelayotgan bo'lsam, shu yoshgacha hali birovdan bir so'm so'rab bormaganman. Naburut mana. Nozima opa, yosh qolishingiz sababi nima? Yosh qolishimning sababi ona otamni rozi qilganman. Motivatsiya bormi sizda? Agar kim ota-onasini rozi qilib yursa, duolar olib yursa, yosh ko'rinadi butun umrga. Keyin o'zinichi o'qit qilish kerak. Ayol kishi bari o'ziga qarab. Shu o'qit deganingiz, o'qit nima qilish kerak? Yuzlariga o'qit qilish kerak, e'tibor berish kerak, kiyimlariga e'tibor berish kerak, yeb ichishlariga e'tibor berish kerak, hamma narsaga his qilaverish kerak emas. Nozima opa, sizga bitta yana savol bermoqchiman. Shu yoshingizga kelib xursand bo'lganmisiz? Baxtli bo'lganmisiz? Baxtli bo'lganman, 20 yoshgacha baxtli bo'lganman. 20 yoshdan keyin g'am tashvishlar boshlangan. Nozima opa, endi sizga aytmoqchi bo'layotganim, umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling. Biz sizni juda ham hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz. Sizdagi ko'paysin ayollar. Ayollarga yana bitta motivatsiya beramiz.